sizni yaxshi ko'ramiz. Voy asalim, ishxonangizdagilarga alangali salom etib qo'ying mani nomimdan. Musiqa chiqadimi? Voy, albatta chiqadi. Muqimtoyginasiz rahmat, opajon, ko'zlaringiz juda ham chiroyli. Rahmat. Voy, hozir yig'lab boraman to'g'risida bunaqa gaplarga. Juda ham meni anaqa qilyapsizlar. Juda ham xursand qilib tashlayapsizlar. Siz bilan jannatlarda ham ko'rish nasib qilsin inshaalloh. Amin. Aytganingiz kelsin. Zo'r gaplar yozuvdim siz uchun. Voy asalim, ko'rmay qo'ygandirman-da. Yo'q, ovozim nima uchun ovozim eshitilmayaptimi? Hammani o'qib chiqaman. Kibrli emassiz, shunga pesh ketaman. Rahmat asalim. Ovozingiz juda ham chiroyli, rahmat. Ko'zlaringizga ko'z tegmasin. Voy, aytganingiz kelsin. Samarqandga keling, iltimos, Xudo xohlasa boramiz. Marhamat tumanida konsert uyushtiringlar, xo'p bo'ladi. Zo'r qilsiz, opajon, rahmat. Aylanib ketdi. Kibrmisiz opa? Nima yo'nadi varsiz? Manda kibr yo'q. Manda qizda kibr bo'ladimi? Unaqa demanglar. Kibrlimisiz demanglar. Men xafa bo'laman. Alloh buyuk mo'jizalar go'zal benuqson bu. Siz. Voy, rahmat. Aylanib ketdi. Feruza Rajabova borib, uyingizdagilarni sansiraysiz, go'zalim, xo'p? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Moddiy jihatdan yordam kerak. Dimog'ini ko'zdan ko'rsa qoldirishimiz kerak. Bo'pti, xo'p, menga lichkaga o'sha onajoningizni analiz qog'ozlarini, o'sha tashxislarini menga tashlab qo'ying, men ko'ray oldim. Qachon o'sha kelsa birga berasiz. Voy, meni mushugim qiz bola chiqmadi, o'g'il bola bo'lib chiqdi. Eng qizig'i. Ijodoshim menga podarka qilganlar, endi unga ham qiz bola deb berganlar. Uni ham bilmaganda. Ammo unga miya deb chaqirib yurib, katta bo'lgandan keyin o'sha biz balog'at yoshiga yetdi, ko'paytiramiz deb berib yuborganimizda o'g'il bola deyishgan uni ko'rib. Qiz bola emas ekan, o'g'il bola bo'lib chiqdi. Mitti bolachalarini tug'diramiz deb o'tiruvdim, afsuski o'g'il bola bo'lib chiqdi. Uylantirish kerak endi Miyaxonni. Kimda shunaqa mushuvcha bor? Da, o'sha mushuvcham uyda. Yaxshi dam oling, opajon, rahmat. Voy xudo, bular qachon chiqyapti endi? Xudoyim. Buncha shirin gapirasiz, opajon. Voy, rahmat, aylanib ketdi. Ey Xudoyim. Pandachingiz chiqmayaptimi? Siz zeriktirib qo'ymadikmi? Voy, yo'q. Aksincha, men sizlarni zeriktirib yubormadimmi? Hozir adminimiz bilan ichkarida narsa ko'rishyapti. Ularni kutib o'tiribman. Hozir men uzog'i 5 yoki 10 minutda efirga qaytaman. Agar uxlab qolmasanglar, efirda ko'rishamiz.